Ayol bo'lish oson emas. Bundan og'ir yumush yo'q. U bo'lmasa oila qayda? U bo'lmasa turmush yo'q. Uyim, joyim, erim deya har negada berar dosh. Suvlar kelsa simiraru, toshlar kelsa yutmush yo'q. Bir qo'lida qozon tovoq, bir qo'lida bolasi. Hamma qovoq o'ysa bo'lar u jim yutsin nolasin. Uning ham goh og'rib qolar boshi, tishi, ko'ngli bor. Bilmasangiz bilib oling, aytay keldi xonasi. O'z uyidan kechib kelgan musofirdan kam emas. U bor ekan biron erkak ro'zg'oridan g'am yemas. Tegirmonning toshin olib yugurtirmang boshidan. Sizga o'xshab tirik jon u. Sizdan aslo kam emas. Kim nechtasini ko'nglin olish majburiyati ishidir. Unga esa kim nechtaning bahoriyam qishidir. Alloh uni saylab-saylab sizga bergan omonat. Har